Aga, assalomu alaykum. Germaniyadamiz. Hozir tong otishini, qanaqa tong otishini birgalikda kuzatamiz. Hozir quyosh chiqay-chiqay deb qoldi. Уже ko'tarilgan ekan. Daraxtlar orqasidan ko'rinmay qolgan ekan. Biz hozir Fransiyadan Germaniyaga o'tib ketyapmiz. Boya kirdim Germaniyaga. Kecha yukim bor edi. Yukni tushirdim, o'sha joydan yana yuk ortdim. Germaniyadan Fransiyaga keldim, endi bugun Fransiyadan Germaniyaga o'tib ketyapman. Joy ko'klam. Dannersberg. Say, bizlar hozir A63'da bizi. A63'da. Endi boshidan kim kuzatayotgan bo'lsa meni oldingi videolarimga yerga zo'r ishlov berishar ekan deb Qoraqalpoq, Xorazm xalqini aytardim. Hozir bu yoqlarda ham shunaqa ekan. Yerga vobshe chotga qarar ekan. Hamma joy ko'klam mana. Şey manzara. Böyle ko'proq raps ekadi, raps. Sarı o'simlik bor-ku. Shunda yog' olar ekanda. Bizda simichka yog' deydi-ku, o'sha raps. Mana-mana bu o'simlik. Rapsdan yog' olar ekan. Tepadan ham yo'nalish bor. Shvajimda tepadan derzatil qo'yish kerak edi. Hozir quyosh chiqib, ko'zni ola boshlaydi uju. Razı açıkta kolağımız gözlemesini geçiyor.